Innovatsion komponentlarga asoslangan, aniq maqsad sari yo'naltirilgan Expert seriyasi samaradorligi isbotlangan keng qamrovli parvarish qilish dasturi hisoblanadi. Expert Whitening seriyasi bu har qanday turdagi giperpigmentatsiyaga, yoshga doir dog'larga va ularni paydo bo'lishini oldini olishga xizmat qiladi. Tabiiy va sezilarli oqartirish xususiyatiga ega. Tarkibida mineral zarralar, organik va noorganik filtrlar, vitamin C, akvaftem va boshqa muhim qo'shimchalar bor. Maksimal va tez natija uchun to'plam mahsulotlaridan kompleks tarzda foydalaning. To'plam mahsulotlari doimiy qo'llanish uchun mo'ljallangan, tozalangan yuz va bo'yin qismiga surtiladi. Tarkibida SPF 15 va SPF 50 mavjud. Quyosh nurlari aktivlashgan vaqtda esa har 2-3 soatda qayta surish tavsiya etiladi. Shuningdek, to'plamda maxsus piling bor, u haftada bir yoki ikki marta ishlatilishi kerak. Expert Whitening seriyasi bilan uy sharoitida professional parvarish muhitini yarating.